Birimizga qarshi o'ynamaymiz. Shunday, shunday. Noilojlikdan. Bos. Achim, rahmat kattakon. Kimdir keldi-da buni. Kimdir keldi, ha, qaysidir til uzuni keldi. Ularga shoyton qolar. Shartdanmi? Siznikichalik uzun emas. Shartdanmi? Siznikichalik uzun emas. Бля. Og'alar, kim bor shu? Hozir yutib olishdi vaziyatida hozir. Biz mana u Sardor ancha charchagan Ekran, payti. ekran. Charchagan payti Sardor любой pichon свежий payti. Sardor свежий turadi, любой pichon charchamaydi Sardor. Ne jo'ralar? Bular sho't kelib yotibdi-yu. Sardor charcha. Menga keldi, menga. Yetib keldi. Shu bor-ku. Akangga ishonasanmi, Jessica shunchalik? A? Akangga shunchalik ishonasanmi? Qora, bitta o'ynaylik. Chaqiraymi akamni? Akangni chaqirasan, Aka Dubayga chaqirishmi? Ye, ye, aka chaqirishmi? Dubayga kelishdan o'ynaymiz. Oh, variant. Pul muhim emasmi? Yutsak, yutsam bo'ldi, o'g'lim. Ha, shartdan. Men ham bir qatnashib ko'ray, shart o'ynaganda guvoh bo'lib turay. Shoyidxon chichib po'qini yuboradi yutsak. Unaqa qiyin shart. Ikkoviga ham shart beraman, bular aytib qo'yman. Og'alar, bitta bor-ku, vay vaziyat. O'rnimga ham Sardor aytqazdi. Sardor, O'ynayman. Ganska kishi uchun shart qilgansiz-ku. Jigarim, qilaman mayli. O'ynayman dedi-ku, o'ynayman dedi-ku shart. Давай, oldin so'zini oling-da, hozir. Qani bu akasini maqtayotidi, ko'raylikchi bizda. Aka, rahmat, bitta gul. Battle endi boshladim. Endi endi tashladim battle. Men ham o'ylaganman, gaplashib o'tiribman. 8 yil, 4 yildan keyin birinchi marta o'zbeklar bilan o'ynab. 4 yil bo'ldi. Sensatsiya. 4 yildan keyin. Yo-mayo. Bor-ku, shu joyda поддержка kerak edi bor. Hozir gapirsamda, yaxshi ham man bor ekanman Sardor desam. Hozir Sardor 20 ming bo'lar, keyin man o'tiraman qarab. Gapirib olaylik bir avtoritet. Hozir avtoritet menda. Shartdan ketyapti, akalari bor, endi bizda hech kim yo'qmi deyman. U, u, mana, u Vazirov, Vazirov. Endi bilan bunday mayda мелочёвка sovg'alar urmada Vazirov menga, jigarim. Bilan mendan hurmat topaman desang, menga unday mayda maydalashib kelma, mayda odamga o'xshab, jigarim. Menda mayda odamlar